Respublikachilar yetakchiligidagi yangi kongressda Ukraina, Yaqin Sharqdagi mojarolar, Islomiy davlat, Iroq va Suriyadagi vaziyat muhokamada. Tafsilotlar bilan Odil Ro'zaliyev. Eron yadro dasturiga doir xalqaro muzokaralar jonlanish arafasida. Kongress faoliyatining birinchi yilida mavzuni muhokama qilishi aniq. Eron masalasi dolzarb, buni ko'rib chiqamiz. Kongress Eron yadro dasturi bo'yicha anchadan beri tashvish bildirib keladi. Kubaga quchoq ochgan prezident Obamaning kutilmagan diplomatik harakati ham qonunchilarga qo'shimcha ish tug'dirmoqda. Kubaga qo'yilgan embargoni bekor qilish Kongress zimmasida. Ayrimlar bunga qarshi, ammo demokrat senator Ben Cardin tashabbusni qo'llab-quvvatlaydi. Kongress bu masalada dadil chora ko'rish kerak. Axir Kuba bilan aloqalarimizda yangi sahifa ochilmoqda. Kongress embargoni bekor qilmaydi. The White House has conceded. Gavana bu ishdan ko'p foyda ko'rdi. Oq uy esa evaziga deyarli hech narsaga erisha olmadi. Kuba matbuot erkinligi, so'z erkinligi yoki saylov masalasida biror va'da bermadi. Siyosatshunos William Howellning aytishicha, respublikachilar konstruktiv tanqidchi bo'lib ko'rinmoqchi. On the one hand they want to underscore failings of the Obama. Bir tomondan ular Obama ma'muriyatining kamchiliklariga urg'u bermoqchi va boshqa tomondan mamlakatni olg'a boshlay oladigan mas'uliyatli partiya sifatida ko'rsatmoqchi o'zini. Noyabrdagi saylovlardan so'ng har ikki palatada ko'pchilikni qo'lga kiritgan respublikachilar prezidentning Ukraina, Iroq, Suriya mojarolariga nisbatan siyosatini qattiqroq tanqid qilishga hozirlanmoqda. I think our country qog'ozdan yasalgan yo'lbarsday ko'rishadi dunyoda bizni. Tishsiz qoplon deymiz. Hozirgi harakatlarimiz bizga hali anchagacha zarar keltiradi. Obamani demokratlar partiyasida ham tanqid qiluvchilar topiladi, deydi siyosiy tahlilchi Stuart Rotenberg. Xalqaro va ichki xavfsizlik masalalarida uni nafaqat respublikachilar, balki demokratlar ham tanqid qilishi mumkin. Prezidentning ko'p partiyadoshlari mojaro zonalariga qo'shinlarning qayta jo'natilayotganidan norozi. Barak Obama tashqi siyosatda o'z izini qoldirishi shubhasiz. Uning aytishicha, muloqot, mamlakatlar bilan aloqa qilish juda muhim. Odil Ro'zaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun.